Slovakiya poytaxti, Slovakiya poytaxtimiz, Slovakiya bayrog'i. Biza shahardamiz, shaharda ko'rishinglar mumkin. Bu shaharda judayam ko'p eski binolar saqlanib qolgan. Ya'ni xuddi Polshaga o'xshab, Polshada ham judayam ko'p bunaqa binolar. Именно Polshada, Slovakiyada, ya'ni Latviya, Litvalarda mana shunaqa eski binolar judayam ko'p saqlanib qolgan. Biza shaharni ichiga kirib keldik. Xudo xohlasa, bizda judayam oz vaqt qoldi, чтобы kirib borishimizgacha. Ko'rishinglar mumkin. Shahar judayam toza и chiroyli shahar ekan. Biza bugun mana shu yerda dam olamiz, ertaga yo'lda davom ettiramiz. Tepada qatga ketishinglarni полный yozib qo'yibdi. To'g'risi, shaharda hech kim yo'q. Bu shahar hozir eng qo'rqinchsiz shahar. Chunki biz o'rmondan yurib yonmiz. O'zi.